Alo, alo, eshityapsizmi? Yana uzilibdi. Bobom bilan gaplashyapsizmi? Ha, yo xizmat doira, yo yaxshi eshitilmaydi, yo umuman tushib bo'lmaydi. Undan ko'ra o'zlarini ko'rgan boraylik. Yaxshi fikr. Bayram oldi, sovg'a bilan boramiz. Analar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mehmonlar kelib qopti-yu. Kelinglar. Salomatmisiz? Har doimgidek baquvvatsiz. Ha. Azzab kelibsizlar-da. Qani, ol. Rahmat, bismillah. Bobojon, sizga oldik. Nima ekan endi bu? Ajoyib-ku. Qalay ekan? O. Jo boshqacha-yu, ha? Telefonmi bu, tankmi? Ko'zni oladi-yu buning. Tugmalari ham katta-katta ekan. Zaryadga ham qidirib yururmiz-da, hadeb baquvvat telefon. Navarangiz sizni yaxshi ko'radi-da, qo'ymadi. Bir xursand qilaylik dedik. Ha, baraka topinglar. Ha, o'zi kecha alo alo deganimni butun mahalla eshitdi. Sen eshitmading xolos o'zi. Ya, endi bunaqa bo'lmaydi, xotirjam bo'ling. Ha, barakalla. Bunga ishonsa bo'ladi lekin. Ishonavering. Sinab ko'ramiz-da hozir, ha. Ha, bemalol endi sinab ko'raverasiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Alo, eshityapsizmi? Alo. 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 Eshitildimi? Eshityapsizmi? Yana eshitilmayapti buning. Quloqdagi rayhonni olib ko'ringchi. Bobo, teskari ushlayapsiz. Yo'q. Ha, eshitildimi? Endi eshitilyapti mana. Ovozi yaxshimi? Ha, bo'lar ekan mana. Ha, zakonni eshitiladi-da. Hozir boryapman oldingizga. Ha, kelaver o'g'lim, kelaver.